Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Uyda o'tirib zerikib qolmayapsizlarmi? Mashg'ulotlarimizni ko'rib, ulardagi jo'natgan mashg'ulotlarimdagi tikishlarni o'rganyapsizlarmi? Sizlar shularni o'rganganlaringiz uchun juda ham xursandman sizlardan. Rasmlarini menga tashlashni esingizdan chiqarmanglar. Bugungi mavzuyimiz ko'ylakchani etak qismini bükib, yeng qismini o'rnatib bükib, unga bezak berish. Mana ko'ylakchamizni men oldindan tayyorlab qo'ydim. Uzoq vaqt ketgan uchun rassam yosh bolalar yaxshi ko'radi. Shunaqa baraqchalarni mana etaklar cho'ziluvchan material bo'lgani uchun chekalarini, etagini va yengini zigzag qilib oldik. Buni dazmoldan chiqarib, endi bunga bezaklar bilan ishlashni o'rganamiz. Qizaloqlar kulchalarda yaltiroq narsalar yaxshi ko'rgan uchun shunaqa narsalar tanlashga harakat qilamiz. Mana bezaklarimiz toshlar, yopishtiruvchilar, tikuvchilar, mana to'rlar, kapalakchalar, bantikchalar, mana yulduzchalar, har xil. Biz bulardan mashi mana gulga to'xtadik. Hozir sizlarga shu gulchani tikib, gulchaga o'rnatishni o'rgataman. Qiqimchani chekkasini mana zigzag yoki overlodan chiqarib olgan qiqimchamiz tanlaymiz. Bilmayman, oq tanladim. Bunga oq ko'proq tushgani uchun tikib chekkasini tikib olamiz-da, tortamiz. Mana chiroyli gulcha hosil bo'ladi. Chekkasini endi yo'qotib, igna yordamida yo'qotib qo'yamiz. Ish qurollar bilan ishlaganimizda texnika xavfsizlik qoidasiga doim rioya qilamiz va ehtiyot bo'lamiz. Igna, qaychi kirishidan, qiyib olishimizdan ehtiyot bo'lamiz. Mana endi o'rtasini mo'ljallaymiz-da. O'rtasidan chiqib, bunga tosh, ko'z yoki tugma, chiroyli tugmalar qo'ysagan bo'laveradi. Mana biz yorqin toshchani tanladik. Toshchani o'rtasiga o'rnatib, mana toshchamiz o'rnadi. Xohlasak bu guldan 2ta qilamiz, xohlasak 3ta qilamiz, xohlasak 1ta qilamiz. Bezaklar ko'ylakchamizni doimo gul bo'ladigan bo'lsa, chap tomoniga o'rnatishga harakat qilamiz. Mana gul ko'ylakchamizni bandigini o'rnatamiz. Bandigini o'rnatib, ko'ylakchamizni chekkasiga tikib, mahkamlaymiz. Mana ko'ylakchamizni gulchasi tayyor. Sizlar ham ko'ylakchani bitkizib, oldiga xohlagan to'rdanmi, tugmadanmi, doshdanmi, qanaqa bo'lsa ham bezak berib, rasmlarni menga jo'natinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.